Men hayotga doim umid ko'zi bilan qaraydigan, orzulari olam olam bo'lgan qiz edim. Jamshid aka, men sizni ham, bu dunyoni ham tashlab ketyapman. Meni kechiring. Men sizga endi munosib emasman. Agar mendan so'nggi tilaging nima deb so'rashganda, bu beshafqat dunyoda menga o'xshab qiynalgan, aldangan qizlar boshqa bo'lmasligini tilagan bo'lardim. Sizni sevaman, Jamshid aka. Esingizda bo'lsa, sizga bir dugonam haqida aytgandim. O'sha qiz dugonam emas. Men edim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Kechirasiz Botir Umarovich, meni sizdan iltimosim bor edi. Xo'sh. Kontraktim to'lov haqida. Qizim, vaqtimiz xiroq. Keyinroq oldimga kelarsiz. Botir Umarovich, iltimos, menga yordam bering. Axir o'qishdan haydalsam. Nechinchi kursiz o'zi? 2. Qizim, endi 2-chi kursga kirasiz-ku. Xafa bo'lib nima qilasiz? Keyingi yil qaytadan o'qiyersiz. Iltimos, yordam qiling. Men agar o'qishdan haydalsam, qishlog'imga qaysi yuz bilan boraman? Siz buncha kuyinasiz? Bu oliygohda minglab talabalar qabul qilinadi. Minglab talabalar ham bitiradi. Qanchasini chetlashtiramiz? Haydalganlarni har bittasiga yordam bera olmaymiz-ku. Vaqtimiz ziqroq edi. Iltimos, Botir Umarovich. Men hech qachon bu qilgan yordamingizni unutmayman. Bir kuni albatta qaytaraman. Ishoning menga. Ha, yaxshi. Bo'lmasa qizim, dekanatga kirib familiyangizni yozdirtiring. Men aytsangiz, ularni o'zlari shunda tushunishadi. Bo'pti, kutamiz. Rahmat. Shunaqa gaplar degin, shunaqa gaplar o'rtoq. Dekandan yordam so'radim. Bilmadim, lekin yordam bera oladimi, yo'qmi? Hayronman. O'zi, ahvoling og'ir. O'zi qiynalib o'qishga kirgan bo'lsang, endi o'qishni tashlab ketsang, shunchaki alam qiladi, o'rtoq. Gapirma, o'rtoq. Meni ichimdan o'tayotganlarni sen qayerdan ham bilasan? Uf. Menga qara. Dekanga yaxshilab tushuntir. Ahvolim shunaqa, sharoitim yo'q. Yaqinda to'y qilyapman deb hammasini tushuntirsang-chi. Aytdim, o'rtoq, aytdim. O'zi eshitgisi ham kelmadi. Hayronman. Siqilib ketganimdan qayerdan pul olishni, kimdan pul so'rashni to'g'risi bilmay qoldim. O'zi bunaqa paytda institut, sharoiting bormi, yo'qmi, senga yordam bermaydi. To'g'ri. Lekin o'rtoq, to'g'risi senga jon deb yordam bergan bo'lardim. Lekin shu do'koni pullarini, yangi mollarni kelishiga tikib qo'ygandim. Dadamdan yana qayta pul so'rashga to'g'risi betim chidamaydi. Shuning uchun mendan xafa bo'lma. Yo'q, nimaga? Nega unaqa deysan? Hech ham xafa emasman. Menga qara. Yigitingdan so'ra. Qizingmisan? Qanaqa qilib so'rayman? Iya. To'ydan keyin baribir seni u turmush o'rtog'ing bo'ladi.
baribir seni kontraktingni u to'lash kerakmi? O'qishni davom ettirishingiz ruxsat berganmi o'zi? Bo'ldi. Ishlashingga ruxsat bermasa kerak-a? Menimcha ruxsat bermasa kerak. To'ydan keyin hal bo'lar. Xo'p. Shunaqa ekan, baribir seni u bo'lajak turmush o'rtog'ing yordam berishi kerak. Yerni tagidan bo'lsa ham pul topib kelish kerak senga. Bilmadim. Sen baribir yigitingdan yaxshilab pul so'rab ko'r. Shunchaki haydalib ketishing bu yaxshi emas. Ularni ham sharoitlarini bilaman-da, Laylo. Ularga ham oson emas. Uyni ta'mirlatyaptilar. Mebelga qancha pul ketdi? Bilasan-ku, to'y tashvishlari qanaqaligini. O'zing bilasan-ku, opachayini yaqinda uzatgansizlar-ku. To'g'ri, to'y qilish oson emas. Shunchaki gapirishga oson xolos. Men ertaga bir-ikkita dugonalarim bilan banketim bor edi. Ertaga o'qishdan chiqib, u yerga borishim kerak. Agar ertaga kechga sen ham kelsang birorta ilojini qilib ko'rarmiz. So'rab ko'rarman o'rtoqlarimdan. Faqat o'zing kelishing kerak. Ular bilan tanishtiraman shu bahonada pul so'rab ko'ramiz. Bo'ladimi? Kela olasanmi? Voy gapir. Qanday bo'larkan? Voy qanday bo'ladi? Sen kelgin. Faqat chiroyli kiyinib o'zingga qarab tayyorlanib borgin, xo'pmi? Baribir u yerda sar o'ziga to'g'roq qizlar bo'ladi-da, shuning uchun. Faqat kechqurun menga qo'ng'iroq qilgin, tushundingmi? Senga manzilni tushuntiraman. Nargiz. Xo'p, bo'ldi, kayfiyating tushirma, ilojisini qilamiz. Bo'pti-mi? Xo'p. Oborib qo'yaymi? Yo, meni ishlarim bor edi. O'zim ketaveraman. Bo'pti, kayfiyating tushirma, men ketdim. Bo'pti, ehtiyot bo'l, gaplashamiz. Bo'pti, mayli. Xo'sh. Ismingiz Nargizami-da? Ha, Nargiza. Ha, endi Nargizaxon, gap bunday. Endi bu ishga o'zim ham asli qarshiman. Bu ish bilan ham shug'ullanmayman. Bilasiz, institut obro'yim juda yaxshi. Rektor faqat menga ishonadi. Buni bilasiz. Rektor ham ishonchni oqlaganmiz. Buni bilasiz, a? Bilaman, tushunaman. Sharoitingiz yaxshi emas. Qiz chiqarganga 40 yil tegma degan naql bor. Undan tashqari opangizni turmushga chiqargan ekansiz. Shuning uchun sizga yordam berishga ahd qildim. Faqat buning uchun bir 2 kun ichida 5 milyon topib kelishingiz kerak. Harakat qiling. Belgilangan muddatda topib kelmasangiz kech bo'ladi, hujjatlar ketib qoladi. Harakat qiling shunga. Hujjatni topshirib olgandan keyin kech bo'ladi. Shuning uchun o'ylab ko'ring. Tushunyapsizmi? Sizga yordam bermoqchiman. Mayli. Ko'nglingizni cho'ktirmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga yordam beramiz. Yig'lamagin yuragim. Bu kunlar o'tib ketar. Qora tunlar tarqalib, yorug' tonglar ham otar. Yig'lamagin yuragim, sen omadsiz emassan. Qalbimni og'ritarlar nega do'stlarim qasddan. Yig'lamagin yuragim, yoshlama ko'zlaringni.
Bir kuni sevganing ham tushunar so'zlaringni. Yig'lamagin yuragim hali hayot oldinda. To'xtab qolmagin faqat bor umidlarim sendan. Yig'lamagin yuragim titrama bemorginam. Yordam berginda menga. Qo'lla meni har bir dam. Yig'lamagin yuragim, bu kunlar o'tib ketar, qora tunlar tarqalib, yorug' tonglar ham otar. Besh million topib kelishingiz kerak. Yigitingdan so'ra. Shunaqa ekan, baribir seni u bo'lajak turmush o'rtog'ing. Yordam berish kerak. Yerni tagidan bo'lsa ham pul topib kelish kerak senga. Nargiz. Qara. Havoni yaxshiligini. Rosa aylanadigan havo bo'lyapti. To'yimizni yaqin qolganini o'ylasam, odamning yuragi boshqacha bo'lib ketyapti. Ko'rsang, ana u ikkita xonani aboylarini umuman o'zgartirib tashladim. Ko'rsang, umuman tanimaysan. To'ydan keyin kayfiyatimiz sal ko'tarilsin deb umuman boshqacha gulli aboylar oldim. Umuman rasmlarga tushsang ham boru, zo'r chiqadi. Zo'r. Yaxshi. Nima gap, tinchlikmi? Kayfiyating yo'q? Tinchlik. Shu desangiz, ozgina kontraktimni to'lolmayapman. O'qishga xarajatim bor. O'qishdan haydashmoqchi meni. Uch oydan beri ishlayotganding, bo'lib to'layman deyotganding. Qanchasi qolgan? To'g'ri. Ishlayapman. Biroz uydagilar to'y arafasida biroz qiynalib qolishgan. Shunga ozgina yordam qilgim keluvdi. Tushunarli. Menimcha, balki shoshmaganimizda yaxshi bo'larmidi? Nargiz, to'yni kunini belgilab bo'lganmiz. Qanaqa qilib o'zgartiramiz? Bir yilga o'qishingni qoldirib tursang bo'lmaydimi? Men ham o'zi unaqa katta pul topmayman, bilasan. Kunligimni kunligimga yetkazib, uyni remont qilyapman. Uydagilar mana shu to'yni deb qarz bo'lib ketishdi. Hali mashinamni kreditini to'lashim kerak. Qancha to'lash kerak o'zi? 5 million. Menga qara, bir yil ta'til ola qolgin. Keyingi yil mana shu payt davom ettirasan. Ungacha xudo xohlasa farzandli bo'lsak, davom ettiramiz qolgan joyda. Oilaga moslashasan, ota-onamning xizmatini qilasan, yaxshi-ku. Bilasiz, qiynalib kirganman o'qishga. Shuncha harakatlarim bir tiyin bo'lishini xohlamayman. Qolaversa, to'yimizdan keyin oila tashvishlari bo'ladi. Yana boshdan boshlab o'qiymanmi? O'ylab gapiryapsizmi shuni? Menga qara, Nargiz. O'zi umuman senga o'qishning nima keragi bor? To'ydan keyin baribir ishlatmayman. Mana oyim ham o'qiganlar ishlamadilar, uydalar. Sen ham uyda o'tirasan. Bollarga qaraysan. Seni ishlatmoqchi emasman.
Yur. Bo'lmasa men ertaga biror narsa o'ylayman. Kayfiyatni tushirmaylik. Kayfiyatingni tushirma, men yoningdaman. Yur, ketdik. O'ylama hech narsani. Ketdik. Yur, aylanamiz ozgina. Nigor, qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Kelyapsanmi? To'g'risi men ishim chiqib qoldi. Shuning uchun. Nega? Yo'q, rostdan, juda ham zarur ishim chiqib qoldi. Nima bo'ldi? Keyin tushuntirib beraman. Ko'p so'ramang, keyin gaplashamiz, xo'pmi? Men kelib qoluvdim. Voy, men shunga o'rtoqjon, boshqa kun o'tiramiz, xo'pmi? Faqat xafa bo'lma. Ertaga gaplashamiz, xo'pmi? Ha, xo'p, mayli, mayli. Faqat xafa bo'lma, bo'pti. Gaplashamiz, xo'pmi? Ha. Bo'ldi, xafa bo'lmagin. Hechqisi yo'q, mayli, xo'p. Bo'pti, gaplashamiz. Qayerga ekan singlim? Yo, men taksi to'xtatayotgandim. O'tiring, kech bo'lganda. Nima qilasiz qorong'uda? Kim bilan ketasiz? O'tiring, o'zim tashab qo'yaman. Yo, rahmat, o'zim yetib olaman. O'tiring, hijolat bo'lmang, o'zim borib qo'yaman. Nima xijolat bo'lasiz, singlim? Bu deyman, kech bo'lganda, singlim. Qayerga yo'l oluvdingiz? Uyga. Nimaga xomushsiz? Shu uydan chiqib ketishimga to'g'ri kelyapti. Ijara uyda turaman shunga. Hech qisi yo'q. Bunaqa muammolar bo'lib turadi. O'qiysizmi, ishlaysizmi? O'qiyman. Yaxshi. Lekin o'qishimni ham tashlab ketishga to'g'ri kelyapti. Lekin shu ishni bekor qilibsiz. O'qishingiz kerak. O'qishga kira olmay yurgan yoshlar qancha? O'zimga qolsa o'qirdim, lekin kontrakt pulini to'la olmay qiynalyapman. Ota-onamni topishlari unchalik. Tushundim, o'zingizni qiynamang. Oyi 15 qorong'u bo'lsa, 15 yorug' bo'ladi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri, tezroq shunaqa yaxshi bo'ladigan kunlar kelsa yaxshi bo'lardi. Bo'ladi, hali hammasi oldinda. Ham o'qib, ham ishlashni yo'lga qo'ysangiz bo'lar ekan. Hozir ko'pchilik shunaqa qilyapti. Zamon talabi. Karyeraga ham oldindan tayyor bo'lasiz.
Qolaversa, mana bunaqa siqilib ham yurmaysiz. Xarajatlaringiz hammasi izga tushib ketadi. Faqat harakat qilish kerak bo'ldi. Men ishlayman. Ha. Kontraktimga yetmaydi. Oyligim unchalik yaxshi emas. Uning ustiga yaqinda to'yim bo'lishi kerak. Otam to'y xarajatlariga pul qarz olganlar. Shuning uchun kontraktimga yordam bera olmay qoldilar. Tushunarli. Hech qisi yo'q, siqilmang. To'ydan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Kuyov bolaga aytsangiz, kontrakt pulini to'lab qo'yadi. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Balkim oyligi yaxshiroq ish qidirib ko'rsangiz bo'lardi. Yaxshi bo'lardi-yu, qayoqda? Hali diplom qo'limga tegmay turib, yaxshi ishga ham kira olmayman. Agar kalla yaxshi ishlasa diplom kerak emas. Bilasizmi? Meni 5-6 bizneslarim bor. Bizneslarimni yo'lga qo'yib qo'yganman. Men bir xil payt bilasizmi 5-6 ta sohaga hammasiga bir vaqtda qo'l urib ulg'ira olmay shoshib qolayapmanmi deb o'ylayman. Rostdan ham ulg'irmayapman-da chunki. Shuning uchun ishchilar safini sal kengaytirish niyatim bor. Sizga o'xshagan yosh, chiroyli, go'zal shunaqa ishchan. Eng muhimi mana shu yordamga muhtoj odamga yordam qilsang, bu ham bitta katta baxtda. Hammaga ham nasib qilavermaydi. Men juda xursand bo'laman agar meni sizga yordamim tegsa. Nima deysiz? Shu desangiz bilasizmi, sukunat alomati rizo. Men sizga bitta narsa beraman hozir. Singlim hech xijolat bo'lmang. Bu tashrif qog'ozim. Yordam kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Oling, oling. Bexijolat. Muammolaringiz hammasi hal bo'ladi. Xafa bo'lmang. Sizni menga, meni sizga Xudo yetkazdi. Mang. Olavering. Xudo xolasa uzoq birga ishlaymiz. Mang. Sizga yaxshiligim tegsa men xursand bo'laman. Qolaversa, birovga yaxshilik qilsang, ishlaringda ham qanaqadir rivoji bo'ladi-da. Men buni o'zimda ko'p sinab ko'rganman. Lekin juda ham oqko'ngil inson ekansiz. Ayoq. Jamchalik emas. Chapga. Chapgami o'ngami? Chapga. Bo'ldi. Olib kelib qo'yganingiz uchun rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Agar sizga qanaqadir yordamim tegadigan bo'lsa, men xursand bo'laman. Rahmat. Xo'p. Ishingiz masalasini ko'rib chiqamiz. Qo'ng'iroq qilishingizni kutaman. Xo'p bo'ladi, mayli. Sog' bo'ling. Xullas o'rtoq. Boyagi joy menga umuman yoqmadi.
Men bob emas ekanda. Qo'ymay tur. Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Men Nargiza. Qaysi Nargiza? Oy, uzr, ismimni aytmagandim. Raqamingizni bergandingiz-ku kecha menga. Uyimga tashlab qo'ygandingiz. Ha, Nargiza, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Tuzumsiz? O'zingiz yaxshimisiz? Shu, yuribmiz. Qalaysiz o'zingiz? Nima xizmat? Haligi ish masalasi bo'yicha qo'ng'iroq qilyotdim. Uzr, lekin kechasi bezovta qilib qo'ydim sizni. Ijara uyimni egasi ertalab uyimni bo'shatib qo'y dedi. Yoki 3 oylik to'lovni to'lab qo'ygin dedi. Shunga tezroq yaxshiroq ishga kirmasam bo'lmaydi. Maylimi ertaga oldingizga borsam? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zim ham siz tarafda edim hozir. Ishim bor edi. Xolisiz men boraman, Bafurja gaplashib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzumsiz? O'tiring, o'tiring. Yaxshimiz. Bexijolat o'tiring. Xo'sh, qani endi gapiring. Nima muammo? Haligi ijara haqini to'la olmagandim. Ertaga ertalab uyni bo'shatib qo'ydi. O'zi ijarachimiz yaxshi odam. Lekin qarzlarim ham ko'payib ketgan dedi. Ha. Mana yana ikkinchi sababi kelishimmi? Ishingizning masalasini hal qilaylik deb keluvdim. Shunga nima deysiz? Kompyuterda ishlashni bilasizmi? Ha, ha. Bilaman. Juda yaxshi. Shu oldindan aytib qo'yay. Ishi sal qiyinroq. Men borumda, yo'g'imda ishimni hammasiga o'zingiz boshqosh bo'lasiz. Va meni yana aytmoqchi bo'lganim, sizga ishingiz azgina og'irlik qilib qolishi mumkin. Masalan, men chet el safarlarida bo'lib qolishi mumkin. Shu vaqtlarda men yo'qligimni bildirmay tursangiz bo'ldi. Ishlarni boshqarib ofisimga ko'z quloq bo'lib turasiz. Haligi men xijolat bo'lmang. Yaxshi bo'ladi, o'ylamang. Hammasi joyida bo'ladi. Kontraktingiz nech pul o'zi? O'zi 8 million. Uni ham hal qilamiz. Muammo emas. Endi hozir yonimda pulim yo'q edi. Agar xohlasangiz, hoziroq borib ishni ish joyingizni, nima ish qilishingizni tushuntirib berishim mumkin. Hozir emas, ertaga ertalab borsak bo'ladimi? Yo'q. Ertaga ertalab chet elga uchib ketaman. Bir hafta bo'lmayman shunga. Shuning uchun aytishgan-ku temirni qizig'ida bosgan deb. Keling, savob ishni tezroq hal qilaylik. Nima deysiz? Ertaga yoq to'lov qilib, hamma muammolaringizdan qutulasiz. Ha? Yuring, ish joyingiz bilan tanishtirib kelaman bahonada. Turing, turing, yura qoling.
Bola qoling. Qaytishda o'zim sizni olib kelib qo'yaman, yura qoling. Xijolat bo'lmang. O'tira qoling. Marhamat, yetib keldik, tushing. Nega hayronsiz? Bu ofis emas, uyku bu. Ham uy, ham ofis. Bunaqa ofislardan shaharda juda ko'p bo'ladi. Marhamat, yura qoling. Kelavering, tortinmang. Kelavering. Marhamat. Keling. Xijolat bo'lmang, kiravering. Keling, bemalol. Qani marhamat, o'tiring. Mana shu yer sizning ofisingiz endi. Lekin ko'rinishdan ofisga o'xshamas ekan. Bu zamonaviy biznesni yangi bosqichlardan biri. Axir zamon talabi. Sizga hozir hammasini bir boshdan tushuntiraman. Nima ichasiz? Kola, kofe. Hojati yo'q. Xijolat bo'lmang. Keling, men sizga hozir kofe tayyorlab beraman. Yoki kola ichasizmi, muzdek? Farqi yo'q. Xullas, zamonaviy ham ofis, ham uy. Xohlasangiz, bu yerda ham ishlab ham yashashingiz mumkin. Biroz noqulaydi. Nimaga noqulay? Iching, keling. Bemalol ichib o'tirasiz. Oling. Xo'sh. Mana qo'lingizdan kelar ekan-ku. Ingliz tilidan xabaringiz bormi? Ozmos bilaman. Juda ham zo'r. Nimaga desangiz, meni chet eldagi hamkorlarim bilan ingliz tilida gaplashish uncha-munchasin qo'lidan kelmaydi ochig'i. Hamkorlarim bilan ishlarni yo'lga qo'yib olsangiz, hamma ishni o'zingizga topshirgan bo'lardim. Ha, yana bir gap. Xohlasangiz o'qishingizni chet elda davom ettirishingiz ham mumkin. Bu yaxshi emasmi? To'g'risi, juda ham hayron bo'ldim. Yo'q. Hayron bo'lishga hojat yo'q. Men bunaqa narsalarni yetti uxlab tushimda ham ko'rmagandim. O'ylamagan joyimdan chiqdi bu fikr. Ha.
Nargizaxon, sizga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Boshim aylanib ketdi. Nega? Anchadan beri uxlamadingizmi? Ha. Mana buni ichib oling, o'zingizga kelasiz. Qani? Yaxshi bo'lasiz. Yaxshimi? Mazam bo'lmayapti. Boshim aylanib. Keling, men sizni ichkariga olib kirib qo'yaman. Keling, keling. Yana ozroq ichib oling, o'zingizga kelib qolasiz. Boshingiz aylanyaptimi? O'tib ketadi bu. Yangi lavozimlar muborak bo'lsin. Ozroq dam olsangiz, o'zingizga kelib qolasiz. Bo'lmayaptimi? Boshim. Qani yuring. Men sizni ichkariga kuzatib qo'yaman. Yura qoling. Sekin. O'zingizga keldingizmi? Menga qarang. Qani? Yura qoling. Yarashibdi. Siz qanaqa insonsiz o'zi? Shunchalik ham pastkash inson bo'lasizmi? O'zi siz umuman insonmisiz? Sizni opangiz, singlingiz bor. Sizni ham ona tuqqan-ku. O, sen. Menga qara. Onamni umuman aralashtirma, tushundingmi? Men senga aytyapman-u, menga qara. Tushundingmi, manchalaqi? Senga emas, onamni gapirish. Tushundingmi? O'zingcha farishtasan-da, ha? Nima qilasan o'zingni farishta qilib ko'rsatib? Nima, men seni majburlab olib kirdimmi? Ha? O'zing emasmi? Pul kerak, pul kerak de. Kontraktim. Kvartiram. Ha, o'l. Gapir. Men seni majburlaganim yo'q. Tushundingmi? Hammang bir xilsanlar. Tushungan dursan. Iblos. Nima?
Shunchalik maroz bo'lasanmi? Nima qilarding meni nomusimga tegib? Meni hayotimni barbod qilib. Senda nomus bormi? Ha? Senlarga qolsa pul uchun yarim kechasi ko'chaga chiqib nomusingni sotasanlar. Bunaqa paytda hammang bir xil gapni gapirasa, yana nomus deysan. Shunaqami? Menga qara. Ko'chada yurasan hamma yarim kechasi kalta kulta kiyib. Bu yoqqa kelganda nomusingni o'ylaysan. Nega ko'chada o'ylamading shu narsalarni? Xo'sh. Menga opam singlim haqida gapirma. Opam singlim ko'chada yurmaydi senga o'xshab. Ha, aytgancha. Mana bu yigit to'ying bo'lish kerak edi. O'sha nima qilib beradi senga? Meni zo'rlab nima topdingiz? Nima deb o'ylaysan? Ayting, nima topdingiz? Men birinchidan seni zo'rlaganim yo'q. Uyimni hamma yoq kamera. O'zing suyukalib kelding. Senga ham xudo bor. Menga qara, o. Sen gapirma xudoni. To'rt tomoning qibla, qo'lingdan kelganini qil.
Sen nima deyotganing o'zing bilyapsanmi, Nargiz? Nima qilib qo'yding? Qaysi kallang, qaysi aqling bilan bording u yerga? Yo, sen yosh bolamisan? Nima deyotganingni o'zing bilyapsanmi? Senga gapiryapman. Gapir. Yashagim kelmayapti. Hech narsani o'ylagim kelmayapti. Esing joydami? Sen esingni, aqlingni yig'ib olgin. Sen nima deyotganingni o'zing tushunyapsanmi? Nima bor edi? Yur desa boraverasanmi? Bilmagan, tanimagan, ko'rmagan odamni yur desa boraverasanmi uyiga? Seni qarayu. Uf. Endi nima deysan Jamshid akanga? Undan ko'ra shuni o'ylagin sen. Axir 10 kundan keyin to'ying bo'ladi-ku. Jamshid akanga hammasini aytishing kerak. Tushundingmi? Yotig'i bilan tushuntirasan. Agar seni sevsa tushunadi. O'z xohishing bilan qilmaganingni, majburlashganini, hammasini boshdan oxirgacha tushuntirasan. Senga gapiryapman, eshityapsanmi? Agar inson kimnidir haqiqatdan ham sevadigan bo'lsa, inson bir-birini tushunish kerak. Agar seni chindan sevsa, u tushunadi. Nima deyman? Qanday aytaman? Buni oldinroq o'ylash kerak edi, Nargizaxon. Bo'lar ish bo'ldi endi. Ana bu marazni ustidan nimaga yozmayapsan hali ham? Yozish kerak edi uni. Qamatish kerak uni. Qonun oldida javob bersin, iflos. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. O'tiraver shunaqa qo'limdan hech narsa kelmaydi deb. U ablah, uyimda kamera bor degandi. Hech narsani isbotlay olmaysan dedi. Nima qildi kamerasi bo'lsa? Qo'lidan hech narsa kelmaydi, nega qo'rqasan? Yana bu nechta qizlarni umrini xazon qilayotgandir, qayerdan bilasan? Menga qara, rostdan aytmaysanmi Jamshid akanga? Uff. Meni tanish klinikam bor. Xudoni o'zi kechirsin. Uff, lekin bormasak bo'lmaydi. Seni o'sha tanish doktorimga borishim kerak. Tushunmadim. Qanaqa klinika? Nima qilaman u yerda? Nima qilaman? Sen hech narsa qilmaysan. Borasan bo'ldi. Qolgan hamma ishni men o'zim qilaman. Qilar ishni qilib qo'yib, men nima qilamanmush? Nima endi shu ishni deb bir umr baxtsiz o'tmoqchimisan? O'zi yaqinda to'ying bo'laman deb turibdi-ku. To'yni qoldirish kerak emas, Nargiz. Bo'lar ish bo'ldi endi. Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Men Jamshid akamni aldolmayman. Menga qara, menga qara. Shuni Jamshid akanga yotig'i bilan tushuntirgin. To'yini qoldirsang bilasam sharmanda bo'lasan. Agar birontasi bilib qolsa bormi bilasanmi? Men bildim bundan keyin umuman bu narsani boshqaga aytib ham o'tirma. Bilmagan holatda og'zingdan ham chiqib ketmasin, tushundingmi? Hayot insonga bir marta beriladi. Tushundingmi? Nargiz, senga nima bo'lyapti? Nimaga siqilaverasan o'zingni o'zing shu kunlarda? Hech narsa bo'lgani yo'q. Bir dugonamni o'ylab yuribman. Shunga siqilyapman. Tinchlikmi? Gapirsang-chi, nima bo'ldi? Nima tashvish? Yaqinda ishga kirgandi o'zi.
boshlig'i aldab uyiga boribdi. Faqat unga dori berib nomusiga tegibdi. Endi kuyovga aytsammikin, aytmasammikin deb siqilib yuribdi. Menga dardini aytdi. Nima deb o'ylaysiz? Aytsa uylanarmikin, tashlab ketmasmikin? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Baribir tushunmaydi. Bir kunda tashlab ketadi. To'g'ri. Kim ham uylanadi bunaqa benomus qizga? Nomusimga tegdi desa, hech kim ham ishonmaydi. O'zida bir gap bor deydi. Janjal bo'ladi, shumovchilik bo'ladi. Qaytanga sharbanda bo'ladi. Meni dugonam unaqa emas. Juda ham yaxshi qiz. Nargis. Men nechta yaxshi qizlarni bilaman. Ota-onasini aytganini qilib, tarbiyasini olib yurgan qizlarni bilaman. Hech qaysisini hayotida bunaqa narsa bo'lmagan. U bu narsa bo'lib qolgan qizlarni avvalidan nimadirlari bo'lgan. U keyinchalik kelib chiqqan, tushundingmi? U aldangan. Qiziqmisan? Qaytaga sharmanda qilib tashlaydi hamma joyda. Hozirgi bolalarni bilmaysan. Yo, yaxshi qiz. Qana qilib boshqa odamni uygacha borishi mumkin. Qana qilib dori ichirgancha bilmasligi mumkin. Bilsang, unaqa dori qo'shilganda ta'midan bilinadi. Tushundingmi? Shuning uchun ishonma unaqa gaplarga. Endi qiz bola qayerdan biladi, jamshitaki? Men qayerdan bilaman? Qo'y shu o'rtog'ingni. Bo'ldi. Men qara, meni boradigan joyim bor. Bo'pti. Yaxshi yetib oling. Bo'pti. Voy, assalom, meni. Kulishlaringdan seni. Shirinim meni. Mana, mana. Voy. Voy, kulishlaringdan. O'zimni jonim, assalom. Ana ko'ryapsanmi? Jamshitaga qarang. Buni shirinligiga qarang. Sizga qarayapti, voy mana. Qarang. Voy meni jonim. Mana, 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 mana. Jonim, assalom. Na-na-na-na. Qarang. Sizga qarayapti. Qarang. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Jamshitaga? Nima bo'ldi sizga? Jamshitaga? Qo'lingni. Gapiring. Tushunmadim men. Nargis. Men hammasini bilaman. Nima bo'ldi sizga? Men hammasini bilaman, tushundingmi? Nega baqirasiz? Bola qo'rqib ketadi. Yo'q, mana bu uzukni. Yo'q. Tushundingmi? Nima bo'ldi? Tushuntiring avval, nima bo'ldi? Nima haqing bor meni aldashga? Nima haqing bor edi meni aldashga? Jamshitaga. Sizdan beri nega aldab yurasan meni? Men sizni aldamaganman. Men seni bilaman. Aldamaganman. Baqirma. Aldamaganman. Menga qara. Sen. Mana shu bola ham meniki emas, tushundingmi? Ovozingizga qarab gapiring. Jamshitaga. Men seni hech qachon yashamayman. Tushundingmi? Hech qachon yashamayman. Yo'qol ko'zimdan. Nima deyishim mumkin edi? Nima deyishim mumkin edi axir? Men aldagan u abla. Men o'zim xohlamagandim. Men bilmay qoldim. Uyiga borganini bilmay qoldim. Majburlagandi meni. Men hech narsa bilmadim. Dori ichirgandi. Nima maqsadda borgansan uni uyiga? Ish qidirib borgandim. Uyiga ish qidirib borgansan, to'g'rimi? Aytdim-ku. Tushunsangiz-chi, tushunsangiz-chi meni. Senga o'xshagan qizlar.
senga o'xshagan qizlar butun butun bir nechta oilani barbod qilib yuribdi. Unaqa demang. Ay menda emas. Hammasi erkaklarda. Tushunyapsizmi shuni? Hammasi erkaklarda. Shunaqa ablah erkaklarda. Shulardan qancha qancha qizlar baxtsiz bo'ladi bu hayotda. Tushunyapsizmi? Sen aybni erkaklarga to'nkama. Erkaklarga to'nkama, tushundingmi? Mana shu bolani ham mendan ekanligiga ishonmayman, tushundingmi? Og'zingizga qarab gapiring. Seni yashashga haqqing yo'q. Yashashga haqqing yo'q seni. Siz o'zingizni tanamaysizmi? Qanchalik xudbinsiz. O'shanda ham xudbinlik qilgansiz. Endi aybni menga to'kayapsan. Menga yordam bermagansiz. Ey, men senga qanaqa qilib yordam berishim kerak? Menga yordam bermagansiz. Yana qanaqa yordam berishim kerak? Menga pul kerak edi. Ish qidirganman. Tushunyapsizmi? Pul uchun nomusingni sotgansan, to'g'rimi? Yo'q. Bilmasdan bu ahvolga tushib qoldim. Bilmasdan kirib qoldim. Menga qara, menga qara. Men xohlamagandim, lekin. Ko'zlarimga qara. Ko'zlarimga qara. Ko'zlarimga qara dedim. Yana qancha? Qancha meni aldamoqchisan? Ha? Ha? Yana qancha aldamoqchisan? Bolani oldi. Yo'q. Lashlarini yig'ish. Yo'q. Uyimdan yo'qol. Unaqa demang. Qaydamang meni. Senga o'xshagan ayol bilan ikki dunyoda yashamayman. Qaydamang, iltimos. Qaydamang. Ko'rinma. Ketmang. Jamshidakka. Haqqim yo'qmi baxtli yashashga axir? Meni haqqim yo'q. Ketmang Jamshidakka. Dadajon. Zerikmayapsizmi? Ha, ona qizim. Zeriksam nima qilardim? Kitob o'qiyman. Do'stlarim bilan choyxonaga chiqaman. Masjidga chiqamiz. Seni duo qilib o'tiraman, ona qizim. Ha, qizim. Bu deyman, oldinlari bir oyda, ikki oyda bir kelarding. Bu safar sal vaqtliroq kelmadingmi? Agar biror kamchiligim bo'lsa ayt. Tortinma. Yo'q, dadajon. Qizim. Agar kontrakt pulini o'ylayotgan bo'lsang, sira siqilma. Nima qilib bo'lsa ham, Xudo xohlasa, hammasini to'layman. To'yingni ham chiroyli qilib o'tkazamiz. Tushundingmi? Boshingda otang bor. Sen hech narsadan siqilma. Hammasi chiroyli bo'ladi. Rahmat qizim. Dadajon. Ha, qizim. Nilufar degan dugonam boradi-ku. Nilufar? Qaysi? Biznikiga mehmonga yotgani kelib turardi-ku. Ha. Nilufarmi? Yaxshimi? Yaxshi yuribdimi? Oshni zo'r qilar ekanda. Ha, olib kelmabsan-da, bir osh damla berardi. Mazza qilib osh yerdik, baraka topsin. Tinchmi o'zi? Yaxshi yuribdimi? O'qishlari yaxshimi? Olib kelsang bo'lar ekan. Ha. 2 kun oldin avtohalokatga uchrab. Nima? Olamdan o'tdi. Alloh rahmat qilsin. Allohning irodasi ekan. Juda yaxshi qiz deya baraka topgir. Hazilkash, quvnoq. Ey Alloh, o'zingga shukr. O'zing bilib yursan-da, Xudoyim. Alloh. Agar menga biror narsa bo'lsa. Nimalar deyapsan, ona qizim? Bu nima deganing?
niyatni to'g'ri qilish kerak. Hali yosh bo'lsang, Xudo xohlasa bir oydan keyin to'yini qilamiz, Alloh nasib qilsa. Bu nima deganing? Meni yuragimni siqmagin qizim. Qaytib bunday gaplarni gapirmagin. Xo'pmi? Mabodo menga biror narsa bo'lsa, mendan. Ona qizim, men sendan shundoq ham roziman qizim. Axir onangning niyatlarini men amalga oshirishim kerak. Xudo xohlasa seni to'yin o'tadi. Nabiralar nikotda qilaman. Onangni oldiga yorug yuz bilan borishim kerak qizim. Bunday gaplarni gapirib meni yuragimni siqmagin. Sizni ham yuragingizni siqib qo'ydim-a dadajon. Ey ona qizim. Dadajon. O qizim. Biroz charchagandim. Maylimi? Biroz dam olay. Mayli qizim, kir. Damingni ol. Uzoqdan kelding. Yaxshi dam oling dadajon. Mayli ona qizim. Kir qol. O'zing asragin. Nima kerak sizga? Alo? Nargiz, qalaysan? Menga qo'ng'iroq qilmang, tushundingizmi? Nimaga endi? Men sizni xudoga solganman. Ay, Nargizaxon. Sizni xudoning o'z jazoingizni beradi. Ay, Nargiz. O'sha kundan beri xayolim faqat senda. Yana ko'rishsak degandim. Shunga qo'ng'iroq qildim. Unaqa qarg'ab tashlamam meni. Baribir seni ko'z ochib ko'rganing menman. To'g'rimi? Agar kelsang, o'sha kunni yana bir esga olamizmi derdim. Nargiz. Xo'sh. Nima deysan? Xohlasang, o'zim borib olib kelaman. Qayerdasan? Alo. Kelasanmi? Yo, o'zim borayman. Xo'p. Boraman.
Hazır. Nargiza xon. Assalomu alaykum. O'zlaringiz. Mumkinmi? Kir. Yaxshimisan? Xo'sh, Nargiza xon, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Nima gaplar? O'zingga kelib qoldingmi? Yaxshi. O'sha kuni jahl ustida sizga har xil gaplarni gapirib yubordim. Mayli. O'tgan narsa o'tib ketdi. Endi bilasiz-ku, qiz bola baribir uyaladi, nozi bor deyishadi-ku. Ha, shunaqa. Men sizni e'tiboringizni, mehringizni noto'g'ri tushunibman. Bo'p turadi. To'g'risini aytsam, o'sha kundan beri xayolim joyida emas. Nega? Hali ham o'sha kun xayolimdan ketmayapti. Yo'q, Mana bu boshqa gap. Ancha o'zgaribsan. Ramzaki, o'sha kunni takrorlasak. Takrorlagingiz kelib qoldimi? Kerak bo'lsa, har kuni takrorlaymiz, jona. Seni rosa sog'ingandim. Endi sen hech bir qizni badnom qila olmaysan. Jazoingni olding. Los.
Jamshid aka, esingizda bo'lsa, sizga bir dugonam haqida aytgandim. O'sha qiz dugonam emas, men edim. Uyga borsam ekan. Unaqa qilmagan, Nargis.